Rasululloh aytadilarki, kim agar tirikchilik ro'zg'or niyatida ishga boradigan bo'lsa, shuni har bir qadami Xudoni yo'lida yurgandek bo'ladi deganlar. Mabodo shu ishi davomida o'lib qoladigan bo'lsa, shahidlik maqomini Xudo beradi degan. Shuning uchun tarixda o'rgansangiz, birorta hunari yo'q, avliyo yo'q. Birorta hunari yo'q, payg'ambar yo'q. Qaysi avliyoni tarixini o'qing, hamma avliyoni bitta hunari bor, yo cho'pon, yo suvaqchi, yo temirchi, yo attor, yo biznesmen va hokazo. Mana Imom Azam avliyo va olim bo'lganlar, lekin juda katta tijoratchi bo'lganlar. Payg'ambar alayhissalom chorva bilan shug'ullanganlar va biznes bilan shug'ullanganlar. Qaysi kim aytaladi, mana shuna bitta avliyo bor, hech qanaqangi hunari bo'lmagan. Yo'q, unaqa avliyo yo'q. Nimaga? Chunki pul topib ro'zg'or qilish bu vojibku. Vojibni qilmagan odam qayerda avliyo bo'ladi?